assalomu alaykum do'stlar sof' savdo intitat markazidi bir oy davomida yetti kilogramdan o'n kilogrammcha ves olishga yordam beradigan mahsulotimiz samo mahsulotimiz bo'ladi bu indoneziya davlatida ishlab chiqarilgan mahsulot va zararsiz bir oyda o'n kilogrammcha ves olishingizga yordam beradi bemalol sof' savdo inttet markaziga bog'lanib xarid qilishingham mumkin assalomu alaykum aziz muxlis aqsh kiyevga yangi atams raketalarini yetkazib berishga moyil aqsh prezidenti jo bayden ma'muriyati ukrainani uzoq masofaga uchuvchi zamonaviy raketalar bilan ta'minlash ustida ishlamoqda qayd etish joizki ikki ming yigirma uchinchi yilning kuzida qo'shma shtatlar ukrainaga atams raketa tizimlarini yetkazib berishni boshlagan ammo hozirgacha bular o'rta masofaga ega bo'lgan kamroq zamonaviy modellar edi telekanal suhbatloshlarining aytishcha endilikda vashington ukrainaga rossiyaga nazoratidagi krim yarim orolda uzoq masofali zarbalar berish imkonini beradigan raketalarni yetkazishga moyil mudofaa rasmiylarining telekanalga aytishicha qo'shma shtatlarga atom tizimlari cheklangani va o'z zaxirasini to'ldirish uchun ularni ukrainaga pulsiz yuborishni dargumon shu bilan birga agar kongress ukrainaga yordam berish uchun qo'shimcha mablag' ajratishni ma'qullasa uzoq masofaga uchuvchi atoms raketalari ushbu mablag'lar hisobidan moliyalashtirilgan birinchi harbiy yordam paketidan birini kiritilishi mumkin